siyosiy muhandislik polit injeneriga bizda nimaga yo'q chunki karimov paytida bu 2000 minginchi yillarni boshida bu fan yo'q qilindi chunki davlatchilik asoslarini o'rganadigan bo'lsa milliy mustaqillikka qarab harakat boshlanishi mumkin u esa moskva uchun juda katta zarba bo'ladi har doim bizni odam bo'lmamaydio'zbek odam bo'lmaydi degan gap bilan qulogni to'ldirib studentlarni yetishtirib bugun o'sha studentlar professor akademik bo'lib olgan ular endi yangi avlodni qulog'ini to'ldiryapti o'zbek odamda bosmachi de bo'lgan deb siyosiy muhandislik darsi davlat strategik tadqiqotlarni tahlil qilib beradigan qilinishi mumkin bo'lgan uchta variantni bir oylik olti oylik bir yillik besh yillik o'n yillik sha strategiyalar tashkil qilib beradigan dunyo siyosiy iqtisodiy ijtimoiy bo'linishini tahlil qila oladigan o'zbekistonga strategik yo'l ko'rsatib bera oladigan bir soha bu siyosiylarga hukm bermaydi shuni qilmasang bo'lmaydi demaydi har doim de uchta variantda qilib beradi hujjatni uchta variantdan bittasini siyosiylar qabul qiladi javobgarlik siyosiylarning bo'ynida bo'ladi ammo bu odamlar olim bo'lishi kerak tadqiqotchi bo'lishi kerak politologiyani siyosatshunoslikni aslida ga bilgan dunyoni turli davlatlarida doimiy ravishda borib o'sha yerda tajriba almashib kelgan yashab ko'rib keladigan va dunyo bo'ylab yuradigan mutaxassislar bo'lishi kerak uni ichidan maxfiy xizmatdan ham odamlar bo'lishi mumkin olimlardan ham odamlar bo'lishi mumkin ammo buni yo'q qilgan o'zbekistonda yo'q chunki bizda davlatni o'zini yo'q qilishdi davlatchilikni yo'q qilishdi uning uchun rossiyaning bir viloyatidan ham past nazarda bo'lib qolgan bitta joy bo'lganligi uchun politologiya polit degan narsa siyosiy muhandislik bizda yo'q